Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sotuvimizda Volvo Euro 6 2015-yil D13K 2 motor. Balonlarim 60-70% qatnaydigan holatda, bakimiz katta bak, 1 tonna 400. Uzun rama, mashinamiz soz holatda, hech qanday kamchiligi yo'q. Reysga tayyor mashinamiz ekan. Persepimiz Schmidt 2007 ideal holatda. Ishlab turgan mashina. Hech qayerda kamchiligi yo'q, 460 talik. Persepimizda orqa holati. Ideal holatda paddonlari bilan. Mana mashinamizning salon holati, full holatda. Ko'fe qiladigan apparat, sidinlar aylanadi, ikkitalik spalnik, televizor, ratsa, avtonomka. Mashinamiz yurgan masofasi 1 168 000. Salon ideal full holatda.